Kechimizning boshidan oxirigacha davramizni to'ldirib o'ynagan barcha mehmonlarimizga rahmatlar aytmoqchimiz. Endi aziz mehmonlar, mana kechamiz ham nihoyasiga yetay deb qoldi. Vaqtimiz ham chegaralangan. Shuning uchun mana odamlarimiz borida kelin kuyovlarimizga bir duo olib bersak. Duo berish uchun esa Sattorov Panja akamizni hurmat bilan taklif etamiz. Marhamat. Rahmat. Rustam Aynovat. Mana bugun Soqning eng bir baxtli kunlarimiz bo'ldi. Bular ham sabab Chinara singlim, ya'ni kuyovimiz to'y baxti. Nasib bo'lsa, bular Allohjon bir eshitib, baxtli, taxtli, qo'sha qarib, qo'li qizi ko'p bo'lib, shul xudolar ham ming jillik bo'lib qatnashtirsin. Allohjon nima niyatlaring bo'lsa, shunga yetinglar. To'yning boshida o'rtoq aytdi. Shu kun to'yni yaxshi o'tkazaylik. Mana bugun hammalaringizga ming ming rahmat. Shodiyon, yaxshi o'yin kulgi o'tdi. San'atkorlar, tanchilar, ag'ayin qarindosh hammalaringizga ming gajak rahmat. Nasib bo'lsa to'yimiz davom etadi. Ertaga Rustam Aynovatning uyiga hammalarimizni taklif qilamiz. 8da boringlar, nasib bo'lsa to'y Urchuma продолжается. Baxtli bo'linglar, qo'shcha qaring. Allohjon hamisha yo'llaringiz ochiq qilsin. Amin. Qo'shcha qaringlar. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Joningiz sog', boshingiz omon bo'lsin. Mana shunday to'ylarda qatnashib yurish sizga doim nasib etsin deb qolamiz. Endi aziz mehmonlar, bugungi kechamizga qatnashgan barcha mehmonlarimizga, mezbonlarimizga, maqsadli to'y makon xodimlariga, san'atkorlarimizga, operator ukamizga kattadan katta rahmatlar aytmoqchimiz. Kelin kuyovlarimizga esa Azizjon, Chinara, sizlarga olam olam baxtlar tilab qolamiz. Sizlarning xonadoningizda doim mana shunday to'ylar ovozi yangrab, to'ylaringiz to'ylarga ulashib ketaversin deymiz. Abdurazzoq Rustam do'stimiz, Oynavod dugonamiz xonadonida esa to'ylar ovozi yangrab turaversin deymiz. Shunday ekan, biz sizlar bilan xayrlashmoqchimiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Diydor to'ylarda uchrashish sizu bizlarga nasib etsin deymiz. O'ynay olmay qoldim degan mehmonlarimiz uchun bitta qo'shiq bo'ladi. Keyin yor yor sadosi bilan kelin kuyovlarimizni oltin ostonasiga kuzatib qo'yamiz. Biz esa xayrlashamiz. Sog' bo'lingizlar. Shodasi bilan kelin kuyovlarimizni kuzatib qo'yamiz.